Inson tanasida beo'xshov turgan bezlarni ko'rib ko'nglingiz behuzur bo'ladi. Ushbu videomizda qanday qilib bezlardan qutulish chora yo'llarini ko'rib chiqamiz. Assalomu alaykum do'stlar, sizlardan Uzdoppa kanali. Organizmda biror bir xastalikni keltirib chiqish oqibatida turli xil faoliyatni bajaruvchi bezlarning ish maromi buzilib, inson organizmida N vitamin va boshqa moddalar kamayib ketgan hollarda turli xastaliklar kelib chiqishi mumkin. Davolash usuli: turli xil faoliyatni bajaruvchi bezlar xastalangan bemorlarga doimo oq jo'xoridan go'ja, guruchli ovqatlar, bo'lka non va jigar iste'mol qilib turishni tavsiya etiladi. Yong'oq bargidan damlama oz-ozdan bir kunda bir mahal ichib turish foydadan xoli emas. Yong'oq bargida karotin va askorbin kislotalariga boy bo'lib, unda B guruhiga kiruvchi vitaminlar bor. Damlama tayyorlash uchun 1 osh qoshiq maydalangan yong'oq bargi, 200 gram qaymoq suvi 30 minut damlanadi. Shu damlamadan oz-oz miqdorda 1 sutka davomida ichib turish zarur. Peshob bilan davolash usuli ham bu xastalikdan maqsadga muvofiqdir. Bu haqda astma kasalliklarini davolash qismlarida aytib o'tilgan. Iste'mol qilish miqdori 600-100 gram. Qadrli obunachilar, shu bilan videomiz yakunlandi. Video yoqsa like bosing va obuna bo'lishni unutmang. Sizlar bilan Shohruxbek Sharofiddinov bo'ldi.